Assalomu alaykum. Adliya vazirligining qonunchilikdagi yangiliklar loyihasi doirasida hafta davomida qabul qilingan qonunchilik hujjatlarining qisqacha mazmuni bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Milliy haydovchilik guvohnomasining hamda avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomaning yangi namunalarini joriy etish chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qaroriga o'zgartirishlar kiritildi. Eski haydovchilik guvohnomalari va transportni ro'yxatdan o'tkazganlikka oid guvohnomalar quyidagi muddatlarda yangisiga majburiy almashtiriladi. 2010-yilgacha berilganlari 2022 yil 31-martgacha, 2010-yil 2012-yillarda berilganlari 2022 yil 30-iyungacha, 2013-yil 2015-yillarda berilganlari 2022 yil 30-sentyabrgacha, 2015-yildan keyin berilganlari 2022 yil 31-dekabrgacha. Ilgari 2021 yil 31-dekabrgacha almashtirish majburiy edi. Yuqoridagi muddatlargacha almashtirilmagan guvohnomalar haqiqiy emas deb hisoblanadi. Elektron tijorat ma'murchiligini takomillashtirish va uni yanada rivojlantirish uchun qulay shart-sharoitlar yaratish to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. 2022 yil 1-iyuldan elektron tijoratning ochiq raqamli ekotizimi to'liq ishga tushiriladi. Elektron korporatsiya portali markazi raqamli transformatsiya markazi etib qayta tashkil etiladi. Markaz raqamli ekotizimni shakllantirish va uning operatori funksiyalarini bajaradi. Raqamli ekotizimga integratsiyalashgan elektron tijorat platformalarida tovarlar va xizmatlar sotish to'g'risidagi ma'lumotlar joylashtiriladi. 2024 yil 1-yanvargacha raqamli ekotizimga integratsiyalashgan elektron tijorat platformalari operatorlari uchun foyda solig'i stavkasi 50%ga kamaytiriladi. O'zbekiston Respublikasining korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun prezident tomonidan imzolandi. Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi tomonidan har yili korrupsiyaga qarshi kurashish to'g'risidagi milliy ma'ruzani Oliy Majlisga taqdim etadi. Endilikda korrupsiyaga oid huquqbuzarliklar to'g'risida axborot berayotgan shaxslarning qarindoshlari ham davlat himoyasida bo'ladi. Ilgari faqat xabar bergan shaxslar nazarda tutilgan edi. Hukumat qarori bilan ta'lim tashkilotlari bitiruvchilari baholarining o'rtacha ko'rsatkichini hisoblash va uni oliy ta'lim tashkilotlariga kirish imtihonlarida inobatga olish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Mazkur nizomga muvofiq, maktab bitiruvchilarining shahodatnomasidagi 11 yillik ta'limning so'nggi 6 yillik baholari oliy ta'lim muassasasiga kirishdagi ballga qo'shiladi. Baholar elektron platformalar orqali hisoblanadi va Davlat test markazining abitur dasturiga yuboriladi. Baholarning o'rtacha ko'rsatkichi 6-11 sinflardagi yoki 6-9 sinflar va 1-2 bosqichlardagi yillik baholarning umumiy yig'indisini o'qitilgan fanlarga bo'lish orqali chiqariladi. Maksimal ball 100% deb olinadi va ballar baho tizimiga quyidagicha o'tkaziladi. 86 dan 100% uchun 5 baho, 71 dan 85% gacha 4 baho, 56 dan 70% gacha 3 baho va 50% gacha 2 baho. Ushbu tartib 2022-2023 yil o'quv yilidan qo'llaniladi. Hukumat qarori bilan keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga sanatoriyalarda davolanish uchun yo'llanmalar berish bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatishning ma'muriy reglamenti tasdiqlandi. Mazkur ma'muriy reglamentga ko'ra, 2022 yil 1-iyuldan keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga sanatoriyalarda davolanish uchun yo'llanmalar faqat davlat xizmatlari markazi yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali MyGov.uz orqali beriladi. Yo'llanmalar quyidagi toifadagi keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladi. Ular: urush nogironlariga va qatnashchilariga tenglashtirilgan shaxslarga,
halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning yangi nikohdan o'tmagan beva xotinlari, beva erlariga, respublika ahamiyatiga molik shaxsiy pensiya oluvchi shaxslarga, Chernobil atom elektrostansiyasi halokati oqibatida nurlanish kasalligiga chalingan va uni boshidan kechirgan shaxslar, shuningdek Chernobil halokati sababli nogiron bo'lib qolgan shaxslarga, yadro poligonlari va boshqa radiatsiya yadro obyektlarida harbiy xizmatni o'tagan pensiya yoshidagi shaxslarga, bir va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslar, ko'zi ojiz birinchi guruh nogironini kuzatib boruvchi shaxslarga, o'zgalar parvarishiga muhtoj yolg'iz keksalarga va yoshga doir pensiya oluvchilarga beriladi. Davlat xizmatlari ko'rsatilganligi uchun yig'im undirilmaydi. Yo'llanmalar keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga 12 kunga qo'llanmalarning amal qilish muddati boshlanishidan 10 kun oldin beriladi. Asosli sabablarga ko'ra qaytarilgan yo'llanmalar bundan mustasno hisoblanadi. Yo'llanmalar faqat ularda ko'rsatilgan muddatlarda haqiqiy hisoblanadi. Yo'llanmada ko'rsatilgan muddatdan oldin sanatoriyaga qabul qilinmaydi. Sanatoriyaga ketib kelingan kunlar tiklanmaydi. Yo'llanmadan faqat unda ko'rsatilgan shaxslargina foydalanishlari mumkin. Bitta yo'llanma bilan bittadan ortiq kishi, jumladan yosh bolalar ham qabul qilinmaydi. Qarorga ko'ra shuningdek elektron sanatoriy platformasi ishlab chiqiladi. Bunda sanatoriylarga yo'llanma olish uchun murojaat qilgan aholi elektron axborot tizimi orqali hisobga olinadi. Yo'llanmalar bo'yicha navbatni kuzatish imkoniyatini beruvchi mexanizmlar joriy etiladi. Hukumat qarori bilan Adliya vazirligi yuridik texnikumi bitiruvchilarini yurisprudensiya yo'nalishi bo'yicha oliy ta'lim muassasalariga qabul qilishga oid nizom tasdiqlandi. Mazkur nizomga muvofiq hududiy adliya organlari har yili 10 iyungacha yuridik texnikum bitiruvchilariga yo'llanma berish masalasini ko'rib chiqish uchun komissiya tuzadi. Bitiruvchilar yo'llanma olish uchun komissiyaga 20 iyungacha onlayn platforma orqali murojaat qiladi. Arizalar 20 iyundan 30 iyungacha quyidagi asosiy talablar bo'yicha ko'rib chiqiladi. Har bir fan bo'yicha reytingi 71 va undan yuqori bo'lishi, sirtqi yoki masofaviy ta'limda o'qiganlar uchun esa 85 va undan yuqori. Chet tilini B2 va undan yuqori darajada bilishni tasdiqlovchi sertifikati bo'lishi, ma'naviy, ma'rifiy va jamoat ishlari, loyihalar va tanlovlarda faol ishtirok etgan shaxsiy yutuqlari mavjud bo'lishi, ichki tartib qoidalariga, odob-axloq qoidalariga rioya etishi kerak. Yo'llanma olganlar hujjatlarini 5 iyuldan 25 iyulgacha oliy ta'lim muassasasiga onlayn yuboradi. Yo'llanma olganlar bilan yakka tartibdagi suhbat 10-dan 25 avgustgacha o'tkaziladi. Suhbatda mamlakatdagi islohotlar mohiyati, ixtisoslikni tanlashdagi motivatsiya, shaxsiy kasbiy xususiyatlar, yuridik bilimlar aniqlanadi va baholanadi. Suhbat natijalari 30 avgustgacha abituriyentni o'qishga qabul qilish uchun tegishli oliy ta'lim muassasasiga yuboriladi. Hukumat qarori bilan odam savdosi sohasidagi jinoyatlar to'g'risidagi ma'lumotlarning yagona axborot bazasini yuritish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Odam savdosi sohasidagi jinoyatlar to'g'risidagi ma'lumotlarning yagona axborot bazasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti tomonidan yuritiladi. Bazaga quyidagi ma'lumotlar kiritiladi. Odam savdosi bilan shug'ullanuvchi shaxslar, odam savdosidan jabrlanganlar, jabrlangan deb taxmin qilinayotganlar, ayollar va bolalar haqidagi axborot alohida ajratilgan holda ularga ko'rsatilgan yordam natijalari, jinoyat sodir etish usullari va boshqa axborotlar. Ma'lumotlardan odam savdosiga qarshi kurashishdagi vakolatli organlar foydalanishi uchun tezkor qidiruv departamenti va uning hududiy bo'linmalariga yozma yoki elektron shaklda so'rovnoma yuboradi. So'rovnoma tushgandan so'ng uning natijasi bo'yicha 5 kunda javob yuboriladi. Mazkur hujjatlarning to'liq matni bilan lex.uz sayti orqali hamda qonunchilikdagi yangiliklar bilan Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali tanishib borishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.